Qizlar ham новинка. Rosa materiali zo'r, rosa yoqdi o'zimga. Ikki xil расцветка si bor. Mazza. Mana. Turkda, значит, 44 gachami bu? XL, ikkita XL ham ko'rdikmi? 49 6da variant bor. Bor. Кофточка sini tushirib kiysanglar ham bo'ladi. Hozir tushirib ham ko'rsatamiz. Materialni yaqindan ko'rsatinglar. Jonni rohat. Yumshoqqina. Hozir qorasini ko'rsataman. Mana. Hat. Qora расцветка si. Bu yeng kalta deb o'ylashadi. Mana bunaqa. Yuragim siqiladi. Nigora keladi bu, Nigora kela. Xullas, sotuvda bor, 1 100 000 narx. Oldinlarni nima qilib satin qilib olding, asalim? Shunda ustingga chiqarib bitta ko'rsatib ber. Mana, ustiga tushirib kiysanglar ham bo'ladi. Bemalol, mana, orqalarini yopib turadi. Zo'r, вообще четкий. Turkda 46 gacha bor, kelaverasizlar. Voy, o'yinchi qizlarim bor deyman.